Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Bizda shou biznes yangiliklari, eng so'nggi ma'lumotlardan xabardor bo'lish uchun kanalimizga obuna bo'ling. Ye, ana. Aka, mana. Ko'pchilik aytayotgan akaga pul kerak deb. Mana pul. Nima qilish kerak buni? Mana bunaqa qilish kerak. Ha, ana, peshonasi. Ana. Не забудьте отменить. Знаете, когда случаются какие-то такие критические ситуации у кого-то, есть люди, которые в первую очередь, они думают, а там какая мне будет выгода, а что может случиться? Потому что сейчас мы живем в такое ужасное время, когда иногда, помогая, ты можешь как-то повредить себе. И вы огромный молодец. Спасибо, Спасибо, вам. Спасибо. Ваша семья должна гордиться вами. Здесь 200 тысяч, я просто должна озвучить эту сумму, потому что мы собирали их в Инстаграме. Спасибо вам огромное. Вы Спасибо. Просто потрясающий человек. Можно я вас обниму? Да. Хорошо, что есть такие люди, как вы. Спасибо Спасибо, вам огромное. Спасибо. Всего вам хорошего, всего доброго. Пусть у вас все сложится. Спасибо. Спасибо. Спасибо еще раз. Спасибо. До свидания. До свидания. 1 200 000 rubl tangani oldingiz. Endi nima qilmoqchisiz bu pulni, aka? Qachon O'zbekistonga ketasiz? Endi nima qilmoqchisiz bu pulni? Hamma qiziqyapsiz pulingiz bilan. Kommentariy to'lib ketdi, aka pulni oldi, pulni oldi degan gap bilan, aka. Nima qilamiz, aka? Tez kunda qaytamiz avvalambor, xudo xohlasa, nasib bo'lsa. Nima qilardim, aka? Nasib bo'lsa, borgandan keyin kreditlar yopib, qarzlarni yopib, nasib bo'lsa, ota onamni umraga jo'natmoqchiman. Iye, bu вообще zo'r narsa. Zo'r narsa. Umraga borish kerak. Umraga, aka, shunga o'zi xarajat qilmasdan bironta tur topib bersak, qanday, nima deysiz? Siz hozir shunchalik trenddasiz. Million million odam ko'ryapti, aka, sizni. Siz undan xarajat qilishingiz ham kerak emas. O'zbekistonda bir достойный bir tur bordir. Albatta. Mana shu bizga emas, aloqaga chiqsin, ha, mana shu. Kim qaydagi mana manga jang ber degan shaytonlar qo'llab yuribdi-da, to'g'risida odamlar. Aka, to'g'risi. Haqiqiy герой ni qo'llaydigan vaqti, oilasini jo'natmoqchi, begonani emas, bir boshqa narsaga so'ramayapti. Oilasiga давай поддержка qilinglar, максимальный yurakchani bosib jo'natib, shuni tarqatinglar shu videoni. Topiladi. Videoni kim qaysi bloger ko'radigan bo'lsa, максимальный tarqatinglar, чтобы ko'rsin o'sha turda egalari, olib bersin shu odamni ota onasini umraga jo'natishga sizlar ham bir sherik bo'lib.